Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Kichinka Kent kanali. Bugun sizlar bilan o'rganadigan videomiz mana bu tetilog zamokni. Seriyat tugab qolsa qanaqa qilib ishini ochsa bo'ladi. Mana shuni ko'rib chiqamiz. Hozir men batareykaga qo'yganman mana. Batareykasini olib tashab ko'rsatib beraman. Batareykada turibdi. Batareykani sug'raman. Bilmaydi yoqsam. Mana bu tarafi ham ishlamaydi. Mana shu holatda bizga power bank kerak bo'ladi. Mana power bank. Hamda bunga USB kabel kerak bo'ladi. Samsung Galaxy'lerga tushadigan shnob tushadi. Ostida mana bunaqa mana kabeli bor. Videoda ko'rinmayapti. Mana shu joyga birinchi bo'lib qo'yamiz. Mana. Zamokimiz yondi. Mana eshigi ochiladi. Faqat menda hozir kabel tegib qolyapti. Mana kabelim tegib qolyapti. O'lsam eshigi ochildi mana. Mana shu orqali eshikni ochib kirsak bo'ladi. Keyin qaytib batareykani tugagan bo'lsa, alishib qo'ysak bo'ladi. O'zi zaryad kamayganda batareykani uloq batareya deb signal beradi. O'sha paytda alishtirib qo'ysalaring, o'zlaringga yaxshi. Bugungi o'rganmoqchi bo'lgan narsalarimiz shundan iborat edi. Hozircha hammaga rahmat, salomat bo'lasizlar.